assalomu alaykum hurmatli youtube kanalimiz obunachilari sizlar bilan yana doktor ishchanov ijtimoiy tibbiy hayotingizni sifatini yaxshilash uchun kerakli ma'lumotlarni ommabop ma'lumotlarni tibbiyotdan isbotdan o'tgan mavzularni yoritib bermoqdaman shunday ekan bugungi lavhamiz ham ko'pchiligingizga ma'qul keladi bu tanometr fadoskop tibbiyotni galstugi har safar haqiqiy galstuk taqib ko'rinish berardim bu safar bir boshqacha chiqay dedim o'zimcha shunda pricheskamga kamroq e'tibor <laughs> berasizlarmi pricheskaz sochingiz kamayib qolibdi deyveradi menga gap topaveradilar shunga boshqacha bo'lib chiqdim demak mavzuga qaytadigan bo'lsak barchaga tanish bir holat bor mulklarni qonashi yoki <laughs> bo'lmasam issiq sovuq sezishi og'riq bilan tishlaringizni tagida shu muzday suvi ichganingizda ziz qili orishi yoki <laughs> issiq suvni ichganinizda choy ichganizda yoki nimadir ctishlaganingizda izqil yuorishi gingivit kasalligini belgisi bu mulkni yallig'lanishi bu kasallikka kanalimizda sabablari omillari nimalar bu kasallikni keltirib chiqadi chuqur ma'lumotlar berganman lekin hozir qisqa lo'nda uy sharoitida nimalar qilish kerakligini daftarga yozib qo'ying yozib oling eng birinchiga yozing milklarni yallig'lanishi milk qonashi issiq sovuqni sezishini uy sharoitida davolashdeng yozib qo'ysangiz qarindosh urug'larga shunaqa muammo kelganida tavsiyalarni berib beroizda birinchi qilinadigan ish ertalab tishlarni yuvgandan keyin apteka dorixonadan rotakan degan suyuqlikni olib mana shu suyuqlikni birga bir nisbatda suvga aralashtirib og'iz bo'shlig'ingizni milklaringizni chayasiz ana endi kechki payt yana bir marta tishingizni yuvasiz lekin yuvadigan pastangizga qo'shadigan moddani aytaman askarbinovay kislota ampulada suyuqlik sotiladi vitamin c bu milkdagi to'qimani ichidagi joylashgan mayda kapillyar qon tomirlarni devorlarini mustahkamlash uchun ularni qonini to'xtatish uchun qilinadigan ish mana shu ikki millilitr askorbin kislotasini baklashkani qopqog'iga suvini soling uni ustidan odatda tishingizni yuvadigan pastangiz bilan mana shu pastaga aralashtirish uchun shu dori suyuqlikni ustidan pastangizni siqib ichiga soling keyin uni gugurch cho'p bilan yaxshilab aralashtirib oling aralashtirganingizdan keyin sekin mayin tish щotkasi bilan tishlaringizni milklarini yaxshilab yuvasiz artasiz yaxshilab ana bu ishni qilib bo'lganingizdan keyin tishdagi pastani yuvib tashlashga bir besh minutcha sabr qilib turasiz ya'ni pastani ichidagi dori so'rilib milkdagi qon tomir devorlarini mustahkamlash uchun ozgina turadi keyin iliq suvga chayib tashlaysiz bu jarayonni milk milki qoniydigan odamlar qilsa tezda samara beradi agar sizda milkda qizarishlar ham namoyon bo'lsa og'riq qizarish va qonash birgalikda kelsa yuqorida aytib o'tgan ertalabki rotakan chayishdan keyin yana bir marta tishni yuvasiz bunda streptotit bitta tabletka metroindazol bitta tabletka ikkalasini mayda mayda qilib ezasiz odatdagi tish pastani yuvadigan hajmingizga yana shu holatda shu ezilgan mayda dorini pastaga aralashtirasiz shu bilan yaxshilab mayin tish chotkasi bilan milklaringizni tishlaringizni yuvib artib tozalaysiz bu milkni yallig'lanishini chaqirib turgan bakteriya hamda boshqa turdagi infeksiya mikroblarini o'ldirish uchun kerak bo'ladi shu jarayonni uch kun qo'llasangiz mulklaringiz joy cay joyiga tushib ketadi ana undan keyin bu ishni qilmasangiz ham bo'laveradi keyinchalik sizga shu kasallik yana takrorlanib kelmasligi uchun uy sharoitida yuqorida aytib o'tgan rotakan suyuqligiga og'izni chayib yursangiz bo'ladi yoki uratsilin suyuqligiga yoki ramashka suyuqligiga yoki zveroboй damlamasidan damlangan suyuqlikka mana shulardan bittasini tishingizni yuvganingizdan keyin og'iz bo'shlig'ingizni chayib yuradigan bo'lsangiz ham hidini yo'qotadi og'izdagi ham og'izdagi toshlarni tuzlarni yuvishda yordam beradi bakteriya infeksiyalarni o'ldiradi ham milklaringizni qonishini oldini olib turadi ana bugungi mavzu ham o'z nihoyasiga yetdi mavzu qisqa bo'lgani bilan uni ichidagi jarayonlar murakkab bitta qog'ozga yozib olsangiz bir yaxshi stomatolog sizga лечения yozib bergani bilan barobar bo'ladi qiyinchilik murakkab qimmat nomi ulug' suprasi quruq dorilardan ko'ra bugungi aytib o'tgan oddiy arzon ammo o'zimizni ibn sino bobomizni tavsiyalariga o'xshash xalq bob tavsiyalar manimcha ko'pchiligingizga ma'qul keldi degan umiddaman keyingi lavhalarda ko'rishguncha omon bo'ling tishlaringizni mulklaringizni ehtiyot qiling qirq yoshdan keyin shunaqangi ko'p kerak bo'ladi hali tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish doktor ischanov bilan ischanov doktor <laughs> bo'ldi endi yig'lab o'zini ruhan tushirishga umuman hojat yo'q ijtimoiy tarmoqlarda doktor ischanov nomi bilan mashhur <laughs> o'zbek shifokori